Bu мороженое endi mevalidan bay, обычный emas. Hurmatli obunachilar, bizani qumurshamizda yangilik. Xullas, мороженое miz mevali bo'libdi. Mana shunchaki do'nishlarda. Buni kilolab akitaman desam, uni iloji bormi? Kilolab iloji bor, keyin доставка ataman desalar. Доставка lazım. Доставка. Xudo xohlasa 12:09 da yorib berib kelasizlar. Ha, uyattirarам. Farqi yo'q. Bo'ldi, xudo xohlasa. Esa pastdagi nomerlarni telefon etasizlar. Заказ etsak bo'lsa, доставка 12:09 dan chiqarib beradilar. Xudo xohlasa. Pastda Instagram profillarni qoldirdik, obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, мороженое bo'yicha yangiliklari ko'rsatib boradilar. Nima bor desa, har xil Har xil mevalar bor. Har xil mevalar bor. Шоколадный, молочный mevalar har xil turlari bor. Bu qaysi bu hozir mana berganingiz? Bu banan bilan kivi bu. Banan bilan kivi. Bismillah. Mazali ekan. Tavsiya etamiz. Xona центр da bo'lib turib, Apis Foodni yonginasida ориентир imiz bu yon tarafimizda Elmakon, bu yon tarafimizda Hamroh bor. Hamrohni yo'linda. Kelaverasizlar.